Nazira Anorqulova ikki farzandning onasi u Samarqanddan kelin bo'lib tushganligiga ham qariyb 20 yillar bo'lib qoldi. Avvaliga uy bekasi turmush o'rtog'ining topganiga qanoat qilib yashadi. Lekin farzandli bo'lgandan so'ng oila uchun xarajatlar ko'paydi shekilli, u ham turmush o'rtog'i bilan Olmaliq shahridagi mardikor bozorga chiqishga majbur bo'ldi. Mana bu yerda ayollar mardikor bozorlari ham bor-ku, ko'proq ayollar chiqib turadi. O'shatda ham shunaqa haqqini normalni beradimi yo? Beradi. Bu kelishda hech kim aldamaydi bu yerda xalq. Xalq aldamaydi, lekin firmalar. Firma aldayapti. Xalq aldamaydi. Ishlatgan narsa beradi. Bu narsani bir aybi ham yo'q. Davlatda ham ishlaysiz-ku bir. Dehqonchilikda ham bor, ishlab keladi, 8 soat shuni beradi. Men san'atkorman demayman, ishlab ham turaveraman, uyga kelaveraman. O'z to'ylarga ham chiqib turasiz-ku o'zingiz. Ha. Og'ir mehnat ham qilaverasiz, yanga bilan birgalikda ketmon chopib. Ha, shu bola chaqa uchun, oila uchun tirikchilik qilaveramiz, nima ayb yo'q. Hamma narsani ham qanchalar bor. Turmush o'rtog'i Tohirjon Anorqulov O'zbekiston Respublikasida taniqli hofiz, san'atkor, bir necha ko'rik tanlovlar g'olibi ham. Qo'shiqlar guldastasini sizga Olmaliqlik xushovoz xonanda Kamolat 97 shahar qo'shiqlar ko'rik tanlovining mutlaq g'olibi Tohirjon Anorqulov taqdim etmoqda. Dunyo dunyo men uchun ro'shdan kerakdir. Shunga qaramasdan hozir turmush o'rtog'im bilan mardikorlikka chiqishga, yer chopishga ham roziman deydi biz bilan suhbatda. Mardikor ham ishlaymiz, qo'shiq ham aytaman, biz haligini ayb yo'q. Tirichilikda deganday nima ekki erishgan bo'lsam, sabr toqat, shukr qanoat, halollik bilan erishdim. Umr yo'ldoshim bilan birga ishlab, mana shu hozir kichiroq bo'lsa ham kulba oldik, farzandlarga to'y qildik. Mana shu bolalarni o'qityapmiz. Nimaga erishgan bo'lsa, mana sekin-sekin ikkalamiz birgalikda mehnat bilan erishib kelyapmiz. Insonlar jonli ijroni eshitmay qo'yibdi. Bizi paytimizda, yoshlikda ustozlar ham jonli qo'shiq aytdi. Insonlar ham kim qanaqa aytadi, qanaqa qo'shiq aytadi, qanaqa kuylaydi, ovozi qanaqa, yaxshi baho berardi. Hozir fonogrammadan ko'p foydalanadigan bo'lgan, hamma narsa vaqtincha bular ham. Xudo xolasa jonli ijro ham qaytib kelyapti. Joy-joyiga tushib ketadi degan umiddaman. Nazira opa kunlik mardikorlikdan voz kechib, hozirda dugonalari bilan kichkinagina somsaxona ochib, tadbirkorlikni boshladi. Inobatni o'zi chaqirdi. Kinoy kiyim. Birga ishlaymiz, birga ishlaymiz, bizlar bilan ishlaymiz. Chaqirdi. Endi ro'zg'orga ham baribir sizdan yordam bo'lar mendan sizga deb chaqirdi. Erkak kishi ham bunaqa samsalarni yopolmaydi. Erkakdan ham o'tkir. Uzr. Qaysi afzalliklar bor yanga? Mana shu bu yerda ishlash bilan o'sha mardikorlikka chiqib, dalalarda endi pishib piyoz o'tash bo'ladi, boshqa og'ir ishlar ham bo'ladi. Shularda ham ishlagansiz-u siz? Endi unga issiqqa yurasiz. Bir mana haligi yaxshi normal hamma narsalari. Vaqtiga haligi qiz yordam berib, yaxshi. Farzandlar ham yordam berib turadi har zamonda kelib sizga. Zohir bilan Mohir keladi. Ular nima ish qiladi? Mana shularga yordam beradi. Mana go'shtlarni to'g'rashga, kartoshka, piyozlarni archib beradi menga. Nazira opa har ikki so'zda mehnatni hech qanaqa aybi yo'q. Mardikorlik bo'lsa mardikorlik, lekin barchasiga halol mehnat va sabr toqat kerak deydi. Lekin insonlarda kishilarni haqqini qo'rqmasdan yeyish odat tusiga aylanib qolganligidan afsuslanaman. Maylida nima bo'lganda ham yaxshi yashayapmiz-ku deb shukronalar aytadi bugungi hayotga ham Nazira opa. Sen ham o'ziga loyiq nimasi bor? Qiyinchilik. Daladan ko'ra bu yanishi normal. Ayollar ham shunday.
o'zbog'a qarashib yordam bergani yaxshi. Beshak biling bu dunyo barcha yildan o'taro. Ishonmag'il molingga bir kun qo'ldan ketaro.